Bolaga nima niyat qilibsan? Erkin bolalarni o'ziga o'xshash shunaqa qilib yaxshi odamlarni boshlaydi. Allohu akbar. Молодец polvon, yosh polvon. Bo'ldi. Ta'til bo'lmay qolsa keyin ham topaveradi katta. Katta uloqda ukam, ukam qani so'z. Bo'lmay qolibdi, chachilib ketibdi. Keyin katta uloqda chopardi-yu. Bo'ldi, uni chiqmay takani ol. Tushdirmak bitta at menga. Tikamizmi? Tikadimi? Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Men murish bo'ladi. Bo'ldi. Keyin bitta kiming otib berdi? Vasakam bo'ladi. Otni berib Takamni olib kelaymi? Tiga o'zlab turib oldag'i bo'ldi lazım, nima? Bo'ldi, o'zi. O'tir. Ey, kimga bo'lsa ham suturat kerak, qoriming bor. Muna saka ayrilib ketdi. Jopma olib kelsanglar uzoq esab. Jopma, jopma olib kelinglar. Tigaylar. Olib kelinglar. Ey, jopma qilib olib kel, jopma qilib. Tigaylar, esab muna. Ey, Zohid. Asad tatli Asad. Asadbek, Bo'stondan Asadbek polvon, kel. Asadbek, kel. Tribunaga qarab qo'y, Qorakang so'rayapti. Qamishni oti Boychuvar bilan ko'kan. Polvonlar. Takan olib kelinglar, tigaylar. Je, jopma olib kelinglar. Je, sudya состав o'tkazib beringlar. Abqar aka boringlar, takan olib kelinglar, tigaylar. To'xtatib. Abqar aka. Takan olib kelingizlar, to'xtatingizlar. Tigaylar. Zorlanib jilab turgan joyidan bir terma qilamiz. Qultig'idan 40 qarishli qanoti, ey jonivor o'zbekning xonasoti. Senga ketsin barchaning arzi dodi, Ur hayda Turanning oti. O'zbeklarning oti doim birinchi, qaygada o'zganing yo'qdir ilinji. Boychuvar qarchiday qushday ko'rinchi. Ey, talashmay, sudyalar olib beringlar takani. Sudya состав dan bo'ling olib kelinglar, красный aytib qo'ying. Bo'ldi, to'xtatinglar. To'xtat, talashma, ey. Aka! Olib kelinglar, olib kelinglar, tigaylar, sudyalar olib kelinglar. Sudya состав. Hayda polvon. Nurbek polvon, hayda. Bola bolaga berib qo'y. Urib jilaydi mendayin sanam, vayona bo'lmasin kulbayi xonam, qolmoqda qolmasin guldayin tenam, Uryaqur hayda Turanning oti, qolmoqda qolmasin guldayin tenam, Uryaqur Aka, qalas olib qo'ying. Nurbek, olib kel, biroq olib kel, mana tribunaga olib kel. Mana tik shu jerga, удобный jerga olib kel.